Akalar, mana shu tunukan yechganingizdan keyin 2-3 ta ishingiz bitib ketadi. Bu narsa xalaqit beradi. Birinchisini aytsam, suyuchi provodasi. Hozir videosini qo'ydim, yana bitta aytaman. Mana past tomon korobka 1, mana tomon 2, mana tomon 3 teskari bo'ladi. O'rtada sentralni bo'ladi. Keyin ikkinchisi, akalar, mana bu trambilyorda hozir yomg'irda hammani mashinasi paqillab qolyapti. Labo, Damas hammasida shunaqa bo'lyapti. O'sha narsaga mana bunaqa oddiy bitta pirkilatgan salafanimi, liboy bitta qattiqroq salafan topasizlar. Shundoq yopib qo'yadi. Yomg'irda gazlab o'tasizmi, uchib o'tasizmi, yomg'irda o'rtasiga qolib ketasizmi dengizda, hech narsa qilmaydi. Bitta paketlar mana shunaqa o'rab qo'yasiz. Ustidan izolentka qilib qo'yasiz, cho'tkitib. Suv puti esa hech narsa qilmaydi shunda, to'g'rimi Saidlar aka? Shunda hech narsa qilmaydi. Suv puti esa. Provodaga suv tizda paqillab qoladi-da. O'chib qolyapti ko'pchilik. Buni passosini ham to'g'irladik. Xudo xolasa hozir texotni ham mana shu yerda 8 voltini burasa oson bo'ladi. Bunisini ham to'g'irlaymiz. Hammaga foydali bo'lgan bo'lsa, bitta endi like bosamiz akalar, bo'ldi. Damaschilarga jo'natamiz. Mana bo'ldi, ishlaringiz butun uyga.